inson Alloh taolaning roziligi bilan birga yana qo'shimcha ravishda dunyo va oxirat saodatini topadi. Xo'sh, biz musulmon bo'lsak, qalbimiz pok bo'lsa, ya'ni niyatimiz sof bo'lsa demoqchiman. Solih amallarni ko'p qilib yursak, unda nima uchun biz iymon halovatini topa olmaymiz? Nima uchun namozlarda xushu yo'q? Ahyon-ahyonda yoki xushu bilan namoz o'qib qolamiz-da, keyingi namozlarda bo'lmaydi. Xushu haqida, iymon halovat haqida, hayotdagi bir sakinat haqida faqat ahli ilmlardan eshitamiz, imom domlalardan eshitamiz. Nega shunday? Keling bir tashbih qilib ko'ramiz. Bizga bitta bochka kerak bo'ladi. Tasavvur qilaylik. Shu bochka bizning iymonimiz. Biz u iymonimizni quvvatlantirishimiz kerak, uni doim ozuqalantirishimiz kerak. Nima bilan? Solih amallar bilan, farz va nafil ibodatlar bilan. Mana shu bochkada 3-4 ta trubalar bor. U trubalardan bizning amallarimiz unga oqib turadi. Bittasidan namoz, bittasidan roza, bittasidan sadaqa, yana bittasidan boshqa solih amallarimiz. Agar shu zayl davom etsa, aslida bochka to'lish kerak. Ya'ni iymonimiz quvvatlanish kerak, kuchayish kerak. Lekin biz hisobini olmaydigan bir narsa bor. Bochkani tagida yo maxsus teshigi bo'ladi, yoki jumrak bo'ladi. U aslida bochkani tozalash uchun qo'yilgan. Lekin bizning bochkamizda jumraklar ko'p. Bizda u jumraklar nimani vazifasini bajaradi? Solih amallarimiz to'kilib ketishini. O'sha jumraklar bizning gunohlarimiz. Qaysi biri g'ibat, qaysi biri haromga nazar tashlash, qaysi biri birovning haqqini qo'ymol qilish, gap bilan bo'lsa ham yoki boshqa bir ozor berishlik bilan bo'lsa ham. Shunday. Demak, biz doim ibodat bilan, solih amallar bilan bochkani to'ldiramiz-da, lekin tagidagi jumraklarni ko'pincha ochib qo'yamiz. Ko'chaga chiqsak, ko'zimiz olma teradi. Ya'ni nomahramlarga termilamiz, yoki televizorda, yoki qo'l telefonlarimizda yalang'och badanli ayollarga tikilamiz. Bularning hammasi bizni qilgan amallarimizni lazzatini, ruhini so'rib oladigan ma'siyatlar hisoblanadi. Ayollarchi, o'zlari hijobda, o'zlari 5 mahal namozini o'qiydi. Xo'p, ko'zlarini haromdan tiyadi ayollar. Lekin ko'pincha tillariga e'tibor bermaydilar. Ba'zida chaqamchilik, ba'zida g'ibat kabi narsalar bilan o'tirib olib bir-birlari bilan bo'lgan-bo'lmagan gaplarni gapirib, savob xaltalarini bo'shatadilar, ya'ni bochkalarini bo'shatadilar. Eng alamlisi, eng achinarlisi ana shu jumraklarni biz kuniga bir nechtadan qo'shib boramiz ba'zida. Ana undan keyin boshqa joydan sabab izlaymiz. Nima uchun men iymon halovatini tuymayman degan ma'noda. Shuning uchun doim e'tiborli bo'lishimiz kerakki, solih amal qilganimizda bizning bochkamiz tagidagi jumraklar ochiqmi, yopiqmi? Shunga qattiq e'tibor berishimiz kerak. Doim o'sha jumraklarni nazorat qilib turishimiz kerak. Shunda iymon halovatini topamiz inshaalloh. Oxirat bozorining hisob-kitobi pul bilan emas, amallar bilan bo'lishini bilasizmi? Boshida gapirdik. 2000 so'm pul topgan inson o'sha pulni qanchalik yashiradi yoki pul kelib turgan, daromad kelib turgan ishini qanchalik ehtiyot qiladi? Endi oxiratda biz sarflaydigan, biz hisob-kitob qiladigan amallarimizga nega shunchalik haris bo'lmaymiz? Nega shunchalik qo'rqlamaymiz? Axir Alloh taolaning fazli bilan bizga az qotadigan, bizni azobdan qutulib jannat sari yetaklaydigan, shunga sabab bo'ladigan narsalar bizni solih amallarimiz emasmi? Alloh taolo hammamizni yaxshilikka muvaffaq qilsin. Gunoh ma'siyatlardan panoh bersin.